Bormang usta. Salom alaykum. Charchamayapsizmi? Qalay, men qaziyotgan qabringiz qiynalmayapsizmi? Ana aytishadi-yu, yomon odamning qabri qiyin bo'ladi, yer qattiq bo'ladi deb. Aka qo'shnim bo'ladi. Jabr iflos odam edi. Hech birovga yaxshilik qilganini ko'rmadim. Qanchasini qaqshatib yubordi. O'shanga bilik qanaqa bo'pti o'zi qiyin bo'ptimi shuni. Ko'chada o'laksa yeb, qabriston kelib go'rkuni yonida qusib beraman debsan-da, ya. O'lgan odam yo yaxshilik eslanadi, yoki umuman eslash kerak emas. Ya, aka, go'rkovlar biladi-yu, nechtasidan eshitganmiz. Jabr qiyin bo'ldi qabr qazilishi deb. To'g'ri-yu, shunaqami? Bu gaping bilan erta bahorda yer namli paytda yaxshi odam o'lib, yozda oxirida yer qotganda yomon odam o'ladi degan gap bo'ptimi? Kim aytgan bu gapni? Qayerda yozib qo'yibdi? Birovni gunohi uchun birov javob bermaydi. Birov yomon bo'lsa, go'rini qashib go'rko qiynaladi degan gap yo'q bu yerda. Ha, unda qabrda savol javob qiyin bo'lar ekanda, rasa qiynaladigan bo'ptiradi. Raza qiziquvchan bola ekansan, ukam. Asrgacha hali vaqt bor. Katta ko'cha ichsa, katta mashina yuradi. Teg o'zing tasha, asrgacha ulgurasan. Yoniga ko'mama, qiziqib bilib yoturasan. Buning uchun hamma narsa tugadi. Senda o'zi imkoniyat bor. Sal o'zingni to'g'rilasang-chi. Odamlarga hayronman. To'ba qilsang, qabristonga kirib g'iybat qilsa.